Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'lat YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun 2022-yilning 2-may sanasida, xudo xolasa, yaqin o'rtog'imiz, do'stimiz Dostonjon. Mana ko'rib turganingizdek, velosipedlarda asta-astalik bilan begumuslarni tashiyapti. Sababiki, xudo xolasa 15 sotix joyiga pomidor ekish niyatida ekan. O'shanga hozircha 300 kilo demek begumuz xarid qildi. Nasib bo'lsa hali pomidorlarni ham begumuzga qay darajada effekt berganligini nasib bo'lsa video mobaynda ko'rsatib o'tamiz. Hali 1 oydir, 2 oydir xudo xohlasa. Kasbikorimizga Alloh barokat nasib aylasin. Hammaga rahmat.